Shomurodov maydonga tushdi va hammani uyaltirib qo'ydi. Roma muxlislari Eldor haqida yana nimalar deyapti? Roma muxlislari jamoadan yuqori o'rinlar uchun kurashish va Yevropa Chempionlar Ligasida ishtirok etishni talab qilib keladi. Bu vazifani jamoani qariyb 3 yil boshqargan Jose Mourinho uddalay olmadi. Endi klub afsonasi Daniele De Rossi muxlislar orzusini ro'yobga chiqarishga bel bog'lagan. Biroq yangi mavsum italiyalik mutaxassis uchun juda og'ir boshlandi. Kalyari maydonidan bir ochko bilan qaytgan Roma dan poytaxtlik fanatlar o'z maydonida Empoli'ni engishini kutgandi. Biroq jamoa 1-2 hisobida mag'lub bo'ldi. Rim jamoa ishqibozlariga 13 daqiqa o'ynab, gol urgan va jamoani qutqarishga juda yaqin kelgan Eldor Shomurodovning o'yini manzur bo'ldi xolos. Ular ijtimoiy tarmoqlarda fikr bildirib, Daniele De Rossini Seriyada ishlashga loyiq emaslikda, tarkib tanlashda xatoga yo'l qo'yotganlikda, Lorenzo Pellegrini, Brian Cristanteni faollik ko'rsatmayotganlikda, qimmatga olingan Artyom Dobikni o'yinga kirishib keta olmayotganlikda ayblamoqda. Sports uz portali Roma muxlislarining Eldor Shomurodov gol urgan o'yindan keyin o'zbek futbolchisi haqidagi fikr mulohazalarini o'zbekistonlik futbol ishqibozlari e'tiboriga havola etadi. Roberto Talindo. Shomurodov maydonda eng zori bo'ldi va bu juda jiddiy ish. Eng qizigi, bu futbolchi mavsum oldi tayyorgarligini Daniele De Rossi qo'l ostida o'tamagan. Qolganlardan farqli olaroq, balki shuning uchun ham gol ura olgandir. Shomurodov bejizga maydonga intilmayotgan ekan. Alessio Baldini. Eldorga shon-sharaflar. Transferga qo'yilgan varimda hech kim sizni kutmayotganini bilgan holda zor o'ynasho hammaning ham qo'lidan kelavermaydi. Damiano Murdolo. Klubga uyat, transferlarga 100 million sarflandi. Maydonda hali ham Pellegrini, Paredes, Cristante yuribdi. Shomurodov esa maydonda eng yaxshi o'yin ko'rsatgan futbolchi bo'ldi. Maydon markazidagi o'yinchilarni almashtirib tashlash kerak. Mahmoud Xerif. Eldorni keyingi mavsum orda boshqa klubga jo'natishayotgani juda achinarli. Qimmatbaho o'yinchimiz Artyom Dobik ikkita uchrashuvda eplolmagan ishni Shomurodov 3 daqiqada uddalab gol urdi. Silvio Relandini. Maydonda eng zor o'ynaganda Shomurodov va Baldanchi bo'ldi. Yangi o'yinchilar ozini oqlamayapti. Daniele De Rossini klub tarixidagi eng zor o'yinchilardan deb bilamiz. Lekin murabbiylikka professional mutaxassisni topish kerak. Guido Malucho. Biz qimmatbaho o'yinchilarni olishga berilib ketdi, lekin maydonda hamma ishni Eldor Shomurodov amalga oshirdi. Vittorio Vargu. Bizga maydonda yugurib o'ynaydigan chaqqon futbolchilar kerak. Shomurodovning tezligi boshqalarnikidan 2 karra yaxshi ekan. Marto Yatovacchi. Hamma 3 yildan beri o'ynab kelayotgan Pellegrini, Cristante va Zalewskini tanqid qilyapti. Men e'tiborni yangi o'yinchi Matias Sulega qaratmoqchiman. U o'yinni sekinlashtirib qo'ymoqda va hech qachon topni oz vaqtida uzatgani yo'q. Eldor Shomurodovga o'xshagan harakatchan futbolchilar maydonda bo'lish kerak. Marto Palombi. Nega Eldor Shomurodovni sotib yuborishmoqchi bo'layotganini menga tushuntirib beringlar. Andrea Hildan. Shomurodov maydonga tushib, hammani uyaltirib qo'yganini tan olishga majburman.